Xullas, ko'pchilikni qiynayotgan savolimdan bittasi bu aristokratlardagi, ya'ni anjalli bola Muhammad Ali qachon uylanadi? Qachon uylanasiz aka? Bitta siz qoluvdingiz aka, aytmagan. Internetda ham shu boshqacha o'zi ketib yorgim kelyapti. Afrikalarga borib bitta qabila tovuq, bitta yog'och olib uqa qilib yurgim Qarab kelyapti. ukan. Men senga uylanishga undaydigan bitta narsa beraman deb, o'shandan keyin uylanasan. Bering aka, uylanib boray. To'g'risi. Mana ukan. Yo'q. Hamma ishlarni bitirganingdan keyin mana shu Safiya xon. sochiqlarni ishlatsang bo'ladi. Rost. Safiya Home o'rtoqi bu o'zimizdan ishlab chiqaruvchi Gap yo'q. kompaniyalarning biri. O'zimizning mahsulot bu tekstil mahsulotlaridan bittasi. Uylanishga undaydigan narsalardan biri desa ham bo'ladi. Qara. Sen agar mabodo aka, mana mana shu cheslovkuni uylanyapman desang, senga shunaqa zo'r sarpa yuborishadi. Endi keyin kechayu banni xalat bor, pastelni bilyol, ya'ni karavotdagi o'sha yotadigan bilyoli bor, sochuvli bor, tapchikalar bor. Xullas, uyga kerakli, ya'ni kim o'sha spalli ham kerakli narsalar hammasi Safiya Home'da bor. O'zimizdan ishlab chiqaruvchilar, o'zimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Aloqaga chiqsang bo'l. 30-oktyabr xudo xolisa to'yga qachon ketsam bo'ladi? Bo'l. Berib yuboramiz. Bo'ldi. Ya gap yo'q, omad hammalarga. Safiya Home o'zimizni milliy mahsulot desa ham bo'ladi, to'g'rimi? O'zimizda ishlab chiqarilyapti. Hammalarga tavsiya qilamiz. Birinchi o'rinda yumshoqligi, endi mahsulotni tarkibi hozir akamdan yozilgan joylaridan bilib olaman. Haqiqatan ushlashim bilan sirazi bildim. Gap yo'q, ishinglarga omad. Juda ham zo'r aka. Qulay, sifatli va hamyonbop.